Qizlar, bu assortimentni qaranglar, judayam katta partiyada 140li razmerli ro'mollarimiz kelgan прямой Istanbuldan. Ham ko'pligini qaranglar, ham шелковый material, ipak material, ham жоржет material и ranglar bir biridan chiroyli. Mana bularni qaranglar, 3D stil xohlaganlar uchun judayam необычный. Mana ranglarni qaranglar, богатый, европейский, hamma kiyimlarga tushib ketadigan dizaynlardan olib kelganmiz. Mana, ko'p joylarda ko'rmaydigan и bunaqalarni o'rasanglar, прям ajralib turasizlar hammadan, ko'p stillarga tushib ketadi, quloqni asosiysi shang'illatmaydi. Mana изумрудный larni qaranglar, mana bularni qaranglar, скромный, bular более ochiqroq, нейтраловый расцветка lari. Mana bunaqa qarang, bular bo'lsa полный жоржет material, shunaqa yumshoq material. Bular Xitoy material emas, mana original Istanbulli jorjetlari. Mana buni qaranglar, judayam bahoriy, yoz faslida ham, bahor faslida ham bemalol uraverasizlar. Do'konimiz kechki soat 21:30gacha ishlayapti. Hammanglarni Sevib Platok do'konimizda kutamiz.